بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الخامس. بيشنش درس. أين المصلى؟ جاي نماز قيردة. أين خبر مقدم، المصلى مبتداي مؤخر. Mubtadodagi raflik alomati ko'rinmaganini sababi oxiri alifi maqsura bo'lib turgani uchun. Hatil misvaka. Bir misvokni. Hati ismi fe'li amr. Anta fa'ili ichida turibdi. Mustatir al misvaka maf'ul bih. Shu o'rinda ismi fe'l nima? Ismi fe'l deb ma'nosi fe'l. Tarjimasini qarasangiz fe'l, lekin fe'lni alomatlarini olmaydi. Mozi, muzori, amrdagi alomatlar bularda topilmaydi. Udxulir rodhata, zalga kir. Udxul fe'li amr, anta fa'ili mustatir, ar-rodhata maf'ul fihi. Yuqorida aytganidek, daxola fe'lidan keyin doimo maf'ul fihi to'g'ridan to'g'ri keladi. Salimun yahfazu darsa. Salim darsni yodlayapti. Salimun mubtado, yahfazu fe'li muzori, huwa fa'ili mustatir, ad-darsa maf'ul bihi fi'li jumla mubtadoga xabar. Ihfazid darsa, darsni yodla. Ihfaz fe'li amr, anta fa'ili mustatir, ad-darsa maf'ul bihi. Haza babun, bu eshik. Haza mubtado, babun xabar. Man yahfazu darsa karimun. Kim darsni yodlayapti? Karim. Man mubtado, yahfazu fe'li muzori, huwa fa'ili mustatir, ad-darsa maf'ul bihi. Fi'li jumla mubtadoga xabar. Karimun. Aslida shu yerda yahfazu karimun. Yahfazu degan fe'l tushirib qoldirilgan. Karimun uni fa'ili bo'ladi. Bu yerda savolda fe'l borligi uchun javobdagi fe'l tushirib yuborilgan. Sababi shu. Al-waladu yanamu ala sariri. Bola kravatda uxlayapti. Al-waladu mubtado, yanamu fe'li muzori, huwa fa'ili mustatir, ala harfi jar, as-sariri majrur. Jar majrur muta'allaqi yanamu degan fe'l. Yanamudan boshlab fe'li jumla mubtadoga xabar. Mahmudun ya'kulul xubza. Mahmud nonni yeyapti. Mahmudun mubtado, ya'kulu fe'li muzori, huwa fa'ili mustatir, al-xubza maf'ul bihi fi'li jumla mubtadoga xabar. Kulil lahma, go'shtni ye. Kul fe'li amr, anta fa'ili mustatir, al-lahma maf'ul bihi. Aynal misvaku, misvok qayerda. Ayna xabar muqaddam, al-misvaku mubtadoi muakhar. Hunaka ala maktabil muallimi. U yerda, stol ustida. Hunaka zarf makon,
muta'allaqa kanaga bo'lib shibh jumla huwa degan mubtadoga xabar bo'lyapti. Ala harfi jar, maktabi majrur, maktabi mudof, al-muallimi mudofun ilay. Jar majrur muta'allaqa kanaga bo'lib avvalgi shibh jumladan badal bo'lyapti. Badal izohlovchi degani degan, u yerda desa ham noaniqlik bor. Shu u yerdani yana izohlab stol ustida deyilyapti. U yerda bilan stolni usti bitta joy aslida. Ihfazid darsa darsni yodla. Ihfaz fe'li amr, anta fa'ili mustatir, ad-darsa maf'ul bihi. Ta'ala huna, kel bu yerga. Ta'ala fe'li amr, anta fa'ili mustatir, huna zarfi makon muta'allaqi ta'ala fe'liga. Muhammadun ya'kulul lahma, Muhammad go'shtni yeyapti. Muhammad mubtado, ya'kulu fe'li muzori, huwa fa'ili mustatir, al-lahma maf'ul bihi fi'li jumla mubtadoga xabar. Hatil mibrota, hati ismi fe'li amr, anta fa'ili mustatir, al-mibrota maf'ul bihi. Aynal kurrosu, hunaka ala maq'adi tilmizi, daftar qayerda, u yerda partani ustida. Ayna xabar muqaddam, al-kurrosu mubtadoi muakhar. Hunaka zarfa makon muta'allaqa kanaga bo'lib shibh jumla huwa degan yoki al-kurrosu degan mubtadoga xabar bo'lyapti. Ala jar maq'adi majrur, maq'adi mudof, at-tilmizi mudofun ilay, jar majrur muta'allaqa kanaga bo'lib shibh jumla avvalgi shibh jumladan badal bo'lyapti. Al-kitabu fil xizanati, kitob shkafda. Al-kitabu mubtado, fil xizanati jar majrur muta'allaqi kanaga bo'lib shibh jumla mubtadoga xabar. Salimun yashrabu shaya, Salim choyni ichyapti. Salim mubtado, yashrabu fe'li muzori, huwa fa'ili, ash-shaya maf'ul bihi fi'li jumla mubtadoga xabar. Man fil bayti, kim uydagi. Man mubtado, fil bayti jar majrur muta'allaqi kanaga bo'lib shibh jumla mubtadoga xabar. Man fid dari, kim hovlida. Man mubtado, fiddari jar majrur muta'allaqi kanaga bo'lib shibh jumla xabar. Ishrobil qahvata bis-sukkari, qahvani shakar bilan ich. Ishrob fe'li amr, anta fa'ili mustatir, al-qahvata maf'ul bihi, bi jar as-sukkar majrur, jar majrur muta'allaqi ishrob fe'liga.